Assalom. Kitap o'qish munbiriga xush keldingiz. Hozir anglaydiganimiz Tursunay Yunusning Vatan Söygüsü nomli romani. 12-bob. Har qitim oldingi septin jangchilar qaytib kelsa, yezdikilar ola qolmay ularning oldiga chiqatdi. Birlarining bolalari, erlari, urug' tuqqanlari qaytib kelatdi. Yana birlari shular orqali o'z qarindoshlarining oz to'la xabariga ega bo'ladi. Rayhonmo atdigandala tayyorlik qilib, oldingi septin qaytganlarni kutib olishga mangdi. U inqilobiy jangchilarni kutib olish ham xo'shallik, ham qayg'uliq ish bo'lsa-mu, berishim kerak deb o'ylagan edi. U bir necha tal tuxum pishirib, 2 ahnon bilan yog'liqqa chekib yo'lga chiqdi. U maydonga kelib, aeroplandan tushayotgan jangchilarga taqozolik bilan qaradi. Ularning orasida yaradorlar, ig'ir kasallar va meyitlar bor edi. U to'satdan dadasi Hasanjonning g'osiga toyinib tushayotganligini ko'rib, ko'zlariga ishonmasdan 2 qo'li bilan og'zini etib oldi. Uning oldiga yugurib boray desimi, odamning ko'pligidan bora olmadi. Hasanjon yurtiga birinchi qadamni ilibla g'oyat zo'r kuch-qudratga to'ldi. Ularning yurtga tushibla qiladigan birinchi ishi tuproq so'yish edi. U nihoyat tezda bir putini sunib, bir putida tizlanib tuproqni so'ydi. Yuziga yepishgan to'pi bilan ko'z yoshlari loy bo'lib oqdi. Biroq hozir dunyoda uningdan baxtlik odam bo'lmasa kerak. Loyiqi yuzlarini sürtüşni muxolimadida o'rnidan turib, atrofdan tonish chiroylarni izlashtirdi. Orkestrning unlik sadosi, qarshi ilishga chiqqanlarning olqishlari bu yerni qaynam toshqinlikqa cho'mdirgan edi. Hasanjonning talmurgan ko'zlari birinchi bo'lib qizi Rayhonni ko'rdi. Qizi kishilar orasidan qistilib chiqib, lippida ko'rinib, yana kishilar orasida qoladi. Arqadan kishilar orasidan bo'yindab qarab uni izlaydi. Ko'z yoshlarini surtdi. Rayhon, qizim! Dada! Dada! Rayhon qisqistanchilikdan ming tasda shunqib chiqib, dadasiga o'zini atdi. Ular chin quchoqlashdi. Xo'shallik yoshlarini to'xtatib ola olmadi. Ikkilan bir-biriga to'ymay qarashadi. Yana birdinla bütün mehri bilan quchoqlashadi. Bir-birining hididan masqush bo'lishadi. Dada, sizni yana ko'raman deb. U so'zning oxirini chiqara olmadi. Sizga qora xat kelganmi, qizim? Shundoq. U qora xatni o'qib, kecha-kechalar yum-yum yig'lab yosh to'kkan edim. Bugun sizni ko'rib, ko'zlarimga ishonmay qelyapman, dada. Biz yana ko'rishdik. Bizga buningdanmi ortiq xo'shallik bormi? Oh, Tangrim. Hayot ajoyib qismatlarga to'lgan ekan. Tangriga ming marta shukr. Ikkilanga qarab turgan yar birodarlari, do'stlari Hasanjonni navbat bilan quchoqlab, suyib bag'riga bosdi. Uning hayot qaytib kelganligidan bakla suyundi. To'g'ri, Rayhon endi dadasiga sapsilib qaradi. Dadasining ustida ajoyib esil suknadan tikilgan palto, ustida pagonlar va maydisda metal parqirab turadi. Yosh qizlar ularga gullarni tutdi. Pionerlar qator tizilib turib hurmat bildirdi. Ba'zi ayollar meyib erlarini, o'g'illarini yetilab, harvalarga silib akatmoqchi bo'ladi. Ba'zi onalar meyib bo'lib kelgan o'g'illarga qarab yig'lashadi. Mana, ularning oldida bir put kesilgan meyib erining bag'riga o'zini etib, yig'lagan peti so'zlayotgan yosh cho'kan turadi. U: "Oxir kelding, sen kelmasang, men qandoq yashaydim?" deb uning bo'yniga esilib, o'zimi bilib bilmayla uning yuz ko'zlariga suy, yosh yuqi ko'zlari bilan uningga to'ymay qaraydi. Bu maydon yig'izoriga to'lgan, shodlik bilan qayg'u hasrat birlashib ketgan qaynam toshqinlikqa to'lgan edi. Har kim o'z mehriboni, yurak porlari uchun paypetak edi. Hasanjon xo'shallik,
hayajon va baxtiyorlik tuyg'usiga cho'mgan bo'lsa-mu, yuragining bir yeri jiqqa qilib qoldi. Uning ko'ngil ko'zida ajoyib bir tashnoliq, intizorlik va sevgi iqillari yamraydi. Uning ko'zlari o'zi seg'ingan, ko'rishni istagan, janglarda bo'lsin, zodli unutmagan bir simoni izlaydi. Qizi va boshqa birodarlari bilan so'zlashayotgan bo'lsa-mu, ashu Semaning ko'z oldida lo'ngida paydo bo'lishini istaydi. Shundoq, ashu chiroyliq, muloyim, kam so'z xotinini ko'rish istiki, yuragida bir parcha cho'g'dek yelinjaydi. U ko'nglida oyim og'rib qolgan bo'lsa kerak, shunga oldimga chiqolmagan gap deb o'ziga tasalli berdi. U uyga borguncha tumanliq yo'llarga, qishning sovuqida yalang'ochlanib qolgan bog'larga qaraydi. Uyga yaqinlashgan sari uning oldiga xotini yugurib chiqadigandek, ko'z yoshlarini oqtirib, uni quchoqlaydigandek hissiyot uni oromida qo'ymadi. Biroq yo'l bo'yi hech kim xotini to'g'risida biror eg'iz so'z qilmadi. Shundoq, u eshik oldiga keldi, biroq u ko'rinmaydi. Ular uyga kirdi. Hasanjonning ko'ziga uy cho'ldarib qolgandek ko'rindi. Uning yuragi birdanla ansi so'qib ketdi. Har xiyollar kallasini chirmab oldi. Rayhon dasturxon silib, piyolaga qiziq choy quyib, patnos bilan tutdi-da. "Qani dada, choy iching", dedi titrangi ovozda dadasiga tikilib qarayolmasdan. Hasanjon qiziga lippida qaradi. Piyolani qo'liga olgan orliqda ko'zlaridan "Onangiz qani, u nada?" degandek bir ma'nili qarash aks etdi. Rayhonning lablari unchib, ko'zlaridan taram yosh oqdi. Ondan esadab yig'lig'icha dadasiga esilib g'oza ochdi. Hasanjonning ruhi sunib, yurak bag'ri esilib ketdi. U chaqmoq tezligida bechora, muloyim, vafodor xotinim kasal bo'lib tugab ketibdi-da deb o'yladi. Oyimning o'zini uzitib chiqqan vaqtidagi siyoqi ko'z oldiga keldi. Bu kuz vaqti bo'lg'achqa, u uchisiga gullik ko'nglik, ustiga popayka kiyib, beshiga yeshil gullik yog'liq chegib olgan edi. U birdan kalti yo'tlatdi. Eriga qarab kulimsiramoqchi bo'ladi-yu, xuddi kun chiqib turganda yomg'ir tomchilagandek yoshlari ixtiyorsiz to'kiladi. U eriga yaqin kelib, "Xudoyimdan sog'-salomat qaytib kelishingizni tilayman", degan edi to'van ovozda. Hasanjon xotiniga qiyolmay, qayt qarab, uning qo'lidan tutib turib, "Salomatligingizni asrang, men uchun siz bo'lmasangiz bo'lmaydi. Qizim ikkinglarni salomat ko'rishini tilayman. Xayr xo'sh, omon bo'linglar", degan edi. Nurg'un qiz cho'qonlari erlariga o'zlarini tashlab, quchoqlashib xo'shlashgan bo'lsa-mu, bechora yuzi to'van oyim yum yig'lab qolgan edi. "Qizim, onangiz..." Hasanjon so'zning oxirini chiqara olmadi-da, ixtiyorsiz eqiyotgan yoshlarini qo'l yog'lig'i bilan surtdi. Yuragi qattiq og'rib, ko'zini chim yumdi. "Dada, biliman, siz bekim bearam bo'lyapsiz, biroq sabr qilmay amal yo'q. Qani, jindek turib turing, sizga birini ko'rsataman", deb qo'shnisining uyiga kirib ketib, chiroyi o'ziga quyib qo'ygandek o'xshaydigan, budruqqina, qop-qora sochlari budur-budur, kishining masligini keltiradigan 2 yoshlar chamisidagi umoqqina qizni ko'tarib chiqdi. Hasanjon o'rnidan dast turib ketdi. Uning chiroyiga birdilla umid yugurdi. Bu mening navrammi?" "Shundoq, bu mening qizim Zulfiya. Sizning navrangiz, dada." Hasanjon Zulfiyani qo'liga ilib, bag'riga bosdi. Yuzlariga yenishlab so'ydi. Orqadan hordiqlari biraqli chiqib ketgandek his qildi. Biroq umoq navrisining uyqusi ichilmaganligini ko'rib, karvatiga akirib yotqizib qo'ydi-da, yana ingishib turib, to'ymasdan peshonlariga so'ydi. "Bek charchab ketdingiz, dada. Uning ustiga hozirla qo'shni qulumlari yetib kirdi. Biz kashda oldirmay paranglashib olamiz. Opam shu sog'siz bo'lib qilib, yaxshi bo'la olmadi."
Hasanjon bir haza xudini yo'qitib, xuddi nohaq azar yegan boladek un selib yig'lab ketdi. Oyim, siz mening japoyimni tortib, rohatimni ko'rmagan bir japokash ayol edingiz-ku. Men sizni yaxshi kunlarga erishtirman deb o'ylab yurgandim-ku. Nimishqa meni saqlamay ketdingiz? Sizni yana bir qitim ko'rib olsam mayli edi-ku. Siz bu olamdan ko'z yumg'icha meni qancha qitimlab chaqirgansiz ha? Biroq men yeningizda bo'la olmadim. Jinim oyim. Dada, jinim dada. Dal shu vaqtda Mahmud qari kirib keldi. Ular yana hazi ichib, qiroat qilishgandan keyin bir haza ahvol so'rab o'ltirishdi. Angacha bir to'p ayol, qeyri yosh qo'shnilar kirib kelib, Hasanjonga eslashib hazi ichishdi. Erlari bir-birlab qo'l berib ko'rishdi. Ayollar yoshliq ko'zlarini surtib, ig'ir uh tortishib, uningga tasalli berishdi. Orqadan Hasanjon bolam, mening o'g'limni ko'rdingmi? Hasanjon ukam, mening erimni ko'rdingmi? Hasanjon aka, mening dadamni ko'rdingizmi? deb bas-bas so'rashdi. Kirganlarning ko'pinchisi o'zining urushga ketgan mehribonlari to'g'risida xabar anglashga tashna. Ularning tirikligini bilishga intizor edi. Hasanjon bir haza ko'zlarini ching yumib o'tirib ketib, "Qarindoshlarim, billa o'ynab, bir nonni tang yeb o'tgan tuqqanlarim", dedi ko'zlarini ichib. Bu urush maydoni bek cho'ng. Qatnashgan odam bek ko'p bo'lg'ashqa, Sirdaryo bo'yidan bargan soldatlar terixdek chechilib ketdik. Bir-birimizni ko'rish emas, biror Uyg'ur yoki o'zbekni, qisqasi til uqadigan kishini ko'rishmi bek tas. Shunga ularni ko'ra olmadim. Biroq ular hayot bo'lsalar, bir kuni bo'lmasa bir kuni qaytib keladi. Bir pas hammaylar jimjit o'tirib qoldi. Aradan Mahmud qari: "Hasanjon ukam, urush degan rasbak dahshatlikmikan?" deb so'radi. "Shundoq. Urush deganda dushman bilan yuzma-yuz tirkishadigan gapkan. Urushning dahshatini urushga borganda ondan belgili bo'ladi ekan." "Siz qaysi qismda urush qildingiz?" deb so'radi birayli. "Men sepning oldida otliq razvedkachi bo'lib charlash ilib bordim. Ostimda ot, o'ng dolamda 5 atar miltiq, sol dolamda xalta, qo'limizda durbun, yo'l bo'yi charlab mangimiz. Gohi vaqtlarda piyoda minib, yo'llardagi o't cho'p izlarga qaraymiz. Ishimiz ig'ir emas, biroq nihoyat hushyorlik, jasurlikni talab qiladi. Chunki biz dushman qaysi yo'nalishda, qaysi tarafga mangdi, qayoqdan keladi deganlarni doklad qilamiz. Bo'libmi, qahratan so'g'uqda jang qilish tasga to'xtaydi ekan. So'g'uq, ochliq odamni qiynaydi ekan. Urushda nemislar havodan, quruqlikdan biraqli hujumga o'tkashga bizdan ko'p soldat chiqim bo'lib ketdi. Uning ustiga yemak-ichmak o'q-to'g'rimi yetishmadi. Biroq qahramon jangchilar jon tikib urush qildik. Vijildab etilayotgan o'qlar orasidan saq chiqish bir talay bo'lsa-mu, urush odamning irodasini chingitadi ekan. Dastlabda odam qo'rqadi ekan, keyin yurak yo'g'inab qo'rqmas bo'lib ketadi ekan. Chunki sen uni o'ltirmasang, u seni o'ltirdi-da. Urush degan odamlar o'z-o'zini qirdigan, jahonni buzadigan ofat ekan. O'ylab baqsam, nurg'un jangchilarimizning jasadlari ashu kang dalalarda, qorliq cho'qqilarda, ko'llarda, zaykashliklarda qoldi. Ularni dafn qilishgami, hatto ta'ziya bildirishgami vaqt yetmagan chog'lar bor. Qaysimizga o'lganlar uchirsa, ularning bo'yindagi medalyollarini, tumarlarini yoki yanchuq soatlarini ilib komandirga topshirdik. Texi o'liklarning ustidagi palto, quloqcha, o'tiklarni soldirib elib, uchimizga kiyib, yana yeshimizni surtib jangga atlandik. Nadimo yig'lab o'ltirib, ular bilan vidolashadigan vaqt bo'lsin deysizlar. Ishonamanki, u qahramonlarimiz tarixning sahifalariga yoziladi. Ularning nomi mangu o'chmaydi. Qarindoshlarim, sizlarmi oldingi saf uchun oz jafo chekmadinglar, haqiqatan.
Həmmeylen cimcit o'ltirib ketishdi. Uy ichida ig'ir tinish, ochiq yutilishlar hukm suratdi. Uka, dedi oqsoqol bir kishi. Davlatda urush bo'lsa, xalqqa o'xshashli jafo ekan. Bizning ko'zimizmi oldingi safda, qo'limizmi zodli ishdan bo'shimidi. Bu yerdimi oldingi safga jilitga, palay tikish, qisqushpoq suzish, ochliq, yemak-ichmak g'amlash bilan o'tyapmiz. Bizningmi yilikimiz uzilib qolayli dedi. Kasallarga bu yerdim dori yo'q. Gohi o'ylab ketaman. Nimanchi ta'tir peshoni biz? Yurtdagi urush talash, o'ltirish, qiynash, bulang talondan qochib chiqib bu yerdagi urushga tutildik. Kunlarimiz yaxshi bo'lib ketar degan umidda o'tyapmiz. Haras bir ishni so'rsam bo'lamdi, deb so'rdi u kishi chiroyiga kulgi yugurtib turib. Anglasam, heliqi ravobingni ilib olsan-ku, rostmi? U ravobni kichikimda dadam ilib bergan edi. Pada baqqan chaqlarimda shu ravobni chilib yuratdim. Zodli yenimdan ayrimaytdim. Urushqa mangandimi non solgan qaltiga selib olgan edim. O'ylamagan yerdan ravobim toza asqitib qoldi desa, men charlash atrtida bo'lg'ashqa gohi baqasam tun, bodam do'pi kiyib, dehqon yoki podish siyoqida yasnatdim. Biz boshqalardan 2 yoki 3 kun oldida mengib charlash elib berib, dushmanning yoshiringan joyi, qaysi yo'nalishga mang'anligi to'g'risida doklad qilatdik. Har bir qadam yo'l, har bir tiniqimizda hushyorlik va chabdaslik bo'lmaydi. Bir kuni ajoyib bir ish bo'ldi. Biz otdan tushib, daraxt soyasida dam olib o'tiratdik. Bir Rus qizi udul biz tarafga qarab keldi-da, bizga salom qildi. Ondan Rus soldatga bir nimalarni devidi, uning chiroyi o'ngib ketdi. U qiz darhol orqasiga yenib ketishiga hamrohimiz bizga: "Ish chatoq, u qizning uyida 5 nemis ofitseri bor ekan, qanday qilamiz?" dedi. Biz buni deyishib yaxshi chora topolmadik. Oxiri razvedchiklar boshlig'i men qarab: "Sen degina qanday qilsak bo'lar?" dedi. Men sal o'ylanib olib: "Sizlar mush yerda meni saqlanglar. Mening sumkamda yalong baqasam tun bor. Uni kiyib, ravobimni chelib, odatdagi dehqonlarning siyoqida qo'rg'oq kiray. Ondan qiz meni uyga boshlasin", dedim. "Ondan-chu? Qani, kirgandan keyin bir ish qilmamdik", dedim. Shu orliqda heliqi Rus qizi yugurib chiqib, bir nimalarni deb oldirab, chilikiga suv elib kirib ketdi. "Ish bitdi", dedi Rus soldat. "Sen ravobni chelib, uyga kirib, uyda qolgan birini joylaysan. Qolgan 4 dushmanni qiz boqqa boshlab chiqadigan bo'ldi", dedi. Shuning bilan ravobimni sozlab, xuddi jangal naqshi etgandek naqsh tovlab mangdim. Shu o'yinning oldiga kelishim bilan bir nemiz o'pur-to'pur bo'lib yugurib chiqdi. Qizmo kaynadan chiqib bir nimalarni dedi-da, meni uyga boshlab kirdi. "Nemiz, ravobingni chal", dedi menga ishorat bilan. Men ravob chelib, naqshi aytib, kaynadan ravobni tashlab, usul o'ynab, sarangdak qildiqlarni qildim. Ular bir nimalarni deb qoldirilishib kulishdi. Ondan qiz menga bir istakan sut tanglab: "Bolta bilan yegin", dedi. Orqadan u 4 nemisni boshlab sirtqa chiqib ketdi. Men bilan qolgan nemis noiti bahramon sigaret chekib o'tiratdi. Uning beshpaynak, chiroyi seriq edi. Yeşil ko'zi menga tikilgan edi. U bir vaqtda menga qarab: "Turk", dedi. Men beshimni langshitdim. U nurg'un gaplarni qildi. Biroq men tushunmagandan keyin beshimni ko'tarmasdan bir xiyolda bolkini sutkichilab yeb o'ltirdim. U men bilan mundashmoqchi bo'lib, yenimga kelib edi, shartda o'rnimdan turib: "Hojatxona nerda?" deb sharat bilan so'radim. U yondagi uyni ko'rsatdi. Men hojatxonaga kirib, bir hazog'icha chiqmay o'tirib oldim. U eshikni ichishiga musht bilan birni silvidim, orqasiga dojib ketdi. Biroq u yomonkan, darhol o'zini ruslab bilib, kelgan peti maydamga bozg'andek mushti bilan netchini silib, meni yerga yotqizib. U bir puti bilan g'o'limga dastab turib, taponchisini olmoqchi bo'lgan orliqda bir kuchinibla o'rnimdan turib, pichoqni uning bo'yniga tiqdim. Umu bo'sh kelmay menga o'q qatmoqchi bo'ldi-da, birdanla yerga dum tushdi. Uningdan chiqqan qon birdamla yerni bir oldi. Guran tomiri kesilgachga birdamla tiniqdan qoldi.
Мен сыртқы шықсам, ularmı төт немесini ертішілтіпті. Кейінчу? Біз давамлық yolımızға маңдық. Раст аватамсен, я поет ватамсен? Әсенжан bu gapga samimiy kulkisi bilan javob qaytirdi. Arqadan uyda bir pas kulki ko'tarildi. Urush qachon tugaydi ekan? deb so'radi bir ayol. Urush boshlanғалы 3 yil bo'ldi. Hozircha buning bir nim deyish tas. Germaniya faşistleri havadan, quruqliqdan hujum qilib, nurg'un shaharlarni, zavod konlarni vayron qilib etdi. Besib kirganligi shahar yezlardagi begunoh kishilarni qirib, shiddatli hujum qilib atdi. Bargan seri sapni kengaytib, Moskvaga yuzlanib atdi. Biz Sovet ittifoqini qo'g'dab, dushman besib olgan joylarni qaytirib olguncha jang qilamiz. Urushning vaqtini, urushning ahvoli belgilaydi. Dushman har qancha kuchlik, qurolları har qancha xil bo'lsa-mu, qahramon Sovet xalqi qon kechib kurash qilib, ularni yo'qotdi. Ular oxir yengildi. Biz mana mushundaq iroda bilan jang qilyapmiz. U so'zdan to'xtab, ulug' kichiktindi. Ukam, dam elib bo'lib, yana oldingi safga boramsan? dedi oppoq soqolliq buvay. Shundaq, bu qitim yordari bo'lib saqaydim. Manga 2 haftalik dam elish berdi. Sizlarni ko'rishga oldirgan edim. Mani ko'rdim. Men hayotli bo'ladi ekanman, urushqa qatnashib, nemislarning taslim bo'lgan vaqtdagi holatini, Sovet xalqining g'alaba tantanasiga cho'mganligini, Stalinning xo'shalliqdan kulgan chiroyini ko'rishni orzu qilaman. Shunga Allohdan umrimni tilab ataman. Hasanjon balam, sen qoldis ekansan. Sen chin aqidang bilan xalqning baxt saodat uchun kurash qilgan ekansan. Allah sana rahmet ata qiladi. Bizmi sening umringning uzun bo'lishini, oshu kunlarni ko'rishingni, yana bir necha medal taqab kelishingni tilaymiz. Rahmat. Hammanglarning ko'ngli menga yetdi. Biroq nemishqa mendan ahvol so'rmaysizlar? Nemishqa xotinim ustida gap qilmaysizlar? U bu jahondan qandoq ko'z yumdi? Sizlar nemishqa buni unutib ketgandek biror ig'izmi so'z qilmaysizlar? U zodi nima kasal bilan o'lib ketdi? Ukam Hasanjon, dedi aqromal artib olgan yashangan ayol. Rahmatlikning taqdir peshonasi shundoq bo'lib qoldi. Bechora oq ko'ngil, muloyim, ishchan, kuyimchan edi. U ketdi. Qaytib kelmaydi. Qazoga rizo debdikan, uning ruhiga duo qilayli. Qani amin. Hammeylen duaga qo'l ko'tarib, o'zining bir tuqqan qerindishdan chora ayolning fojialik o'limini tilga ilishdan qechib, duo takbirdan keyin xo'shlashib uzab ketishdi. Hasanjon uchun u bir sir bo'lib qoldi. 13-bob. Hasanjon zo'r orzu-umidlar bilan uyiga qaytgan edi. Uning kutgani chiroyli, muloyim xotini va qizi bilan bir necha kunni gumur-mung'ur birga o'tkazish edi. Afsus, ish uning o'ylaganidek bo'lmadi. U dam ilishni cho'rib qo'yib, putidagi gipsni elib etdi. Bechora xotinini o'ylasla, yuraklari tilingandek itishatdi. Nima uchundir ko'nglida bir gumon uni qiynaydi. Shu gumonni eshikka oldiraydi. Kech qorong'usida u mahallalarni orlab, oxirida raisning darvozasi oldiga kelib, to'xtab o'ylanib qoldi. Burun raisning uni har xil ishlarga buyruq etib, oyimga chiqilmoqchi bo'lganligi, o'zini qilch ko'zga ilmaganligi uni qattiq g'azablantirgan edi. Ana shunday kunlarning birida Hasanjon cho'p o'raydigan cholg'ini rosa belab, uning yo'lini to'sib turib, cholg'ini bo'yniga solgan edi. Agar birla oldiga tartsa, u jon taslim qiladi. Biroq Hasanjon uning bir qo'shiq qiynidan kechib, uni so'ra qilgan edi. Angacha bir to'p odam yig'ilib, raisni taraf-tarafdan urib, yerga yotqizib etgan edi. Shu sababli u texi 15 kun qamalgan edi. Mana endi uning xotini. To'satdan bir qo'l uning qo'liga tegdi. Bu qo'l uni asta yetilab minib, qorong'ulik ichida g'oyib bo'ldi. U kishi rahmatlikning akasi o'ziga dada o'rnidagi Mahmud qari edi.
O Әсенжанны үйге башлап келіп. Ukam, oğul bal degenning beshiga har xil ishlar keladi, dedi iyg'i o'tartib. Biz sening sal hordiqing chiqqanda andin u gapni aytayli degan edik. Xayr, buni sana demay bo'lmadi. Singlim shundoq tuyuqsizlar aramizdan ketdi. Hammaylar uning vafoti uchun ichindiq. Biroq bizni bek azobda qo'yg'ini. Zodi nima ish? Qani esla qarika. U becharaga nima dard kelgini bizga qarang'u. Xuddi mush yurtdagi ba'zi yerlik ayollarga o'xshash, umi benzin chechib o'zini kuydirib oldi. Biz uni atsiz tushda etizdi ko'rdik. Bundaq o'lim bek dahshatli bo'ladi ekan. Demak, uning yurakidagi dardni hech kim bilmaydi. Oh, Xudo! deb varqirab aytdi Hasanjon. U bir musulmon qizi-ku. U hindi bo'lmasa, o't ko'yib o'ladigan. Bu nima ish? Men uxlamay tush ko'ryapamdi men. Endi Hasanjonning yig'isini to'xtatqili bo'lmadi. U qattiq alam bilan yig'lab ketdi. G'ayrat qil, ukam. Uning ustiga sen bir podachi emas, balki Qizil armiya qismidagi soldat. Tishingni tishligin. Ma'qul. Sizlarning gaplarini anglay. Biroq buning sababini esla. Siz cho'qim bilirla. Bo'lmasa men qaramliq bilan birarning beshiga chiqib qolaman. Menga yordam qilsizlar. U o'z otasiga yelingandek uningga yelindi. Qara. Guman imonni qochirdi degan gap bor. Anglashlar qaraganda rais bilan munosabatlik ekan. Rahmatli singlim u olamda do'zax azobi tortqucha bu olamda do'zax o'tida kuyib o'zimni paklab ketay deganmish. Bilaman. U seni jinidan aziz bilatdi. U seni ajoyib yaxshi ko'ratdi. Buning o'zila sana bo'lgan sadoqat. Sen uningdan rozi bo'l. Hasanjon o'rnidan dast turib, o'qdek etilib taloq chiqmoqchi bo'ldi. Uning alpozidan hozirda berib raisni qiyni-chiymi qilib etadigandek edi. To'xta! dedi Mahmud qari. Hasanjon urushda yengilib, dushmanga asirga tushgan soldatdek ishki ozab, horg'in, ruhsiz bir qiyofatda uningga qaradi-da, uningga esilib, qattiq esada yig'lab ketdi. Qara ukam, yig'lasam, mana men yig'layman. Mening uningdan boshqa biror muqayrandishim yo'q. Men bir qursoq singlimdan ayrilib kelib, dunyoda tikandek yolg'iz qoldim. Deginicha Mahmud qari Hasanjonga eslib, bir haza qattiq yig'lab ketdi-da, orqadan yoshlarini surtib. Bo'ldi, ko'nglingni tushunaman. Qalbing yorilinib, g'ururing sundi. Chiqqan ko'zni o'rniga tushirgili bo'lmagandek, bu ishnimi iziga tushirgili bo'lmaydi. Agar pul, boylik bilan uni qayta tirildirgili bo'lsa-edi, biz uning uchun hech narsamizni ayamagan bo'lardik. Biroq buning amalimiz yo'q. Sen o'zing deding, urushda qanchalik sabdoshlaringdan ayrilding, qanchalik soldatlar meyib bo'ldi. Xudoga shukr, sen tek hayot. Buni bir qitimliq qabohatlik tush deb o'ylagan. Sen tek qismga qaytib, dushman bilan jang qilasan. Bu ishning mahbiyati oxir oshkorlandi. Menga ishongin, dedi nasihat go'yliq bilan. Qarika, dedi Hasanjon jiddiylikni besib turib. Meningcha, o'ch elish, qisos elish dushmanlik emas, balki o'g'il bolachilik. O'g'il bola degan o'z g'ururini yerga ursa bo'lmaydi. Men bu yurtga kelib, ko'p qitim g'ururim yerga urildi. Men yana qachongacha nohaqchilikqa chidab o'taman. Sizlar gap qilmaslar, men ham gap qilmasam, ularning xo'riki o'sib ketmamdi. Biz qo'liqimiz turib, onmag'anga salsaq, ko'zimiz turib, ko'rmaganga salsaq, bu jahon nima bo'lib ketadi? Ukam, deganlaring to'g'ri. Babajonov odatga odam emas, balki oblast bo'yicha 100 obro'yi bor odam. Uning xatoliklari keyin baribir oshkor bo'ladi. Hozir hukumatning beshida kuyib atgan urush o'tdi, hammadan muhim.
Keyin Sovet İttifaqı tinch kunlarga erishganda ularning abdi bashirsi ichiladi. Biz ong'ich taqat qilayli, shunga hissiyotga ochiqqa tayinib ish qilmayli. Bo'lamdi. Qonun o'rinlarichu. Hasanjon umid bilan tikildi. Qonun hammani hal qilishga qodir emas inim. Uningmi ming bir putqi bor. Chunki qonunmi odamning qo'lida. Hozir kishilar o'lim vahimisida qo'rsoq yemida yurganda bu ishlarza darvaqa kishilar nurg'un ishni bilsimi aytmaydi. Raisdan qo'rqidi. Huquq deganni shundoq narsa, agar boshqa bir odatga odam bo'lganda deydi, ish boshqacha bo'ladi. Rostini aytsam, ukam, har qanday bir yurtda ya undaq, ya mundaq ishlar yuz berib turadi. Shunga hukumat haq bilan nohaqni ayiramiz deb qonun tuzgan-ku. Az sonliq odamlarning axloqsizligi, byurokratligi bu elning qonunini buzolmaydi. Adolat uchun kurash qilish ruhi hammamizda bor. Senmi shu yo'lda Sovet ittifoqining tinchligi, elning xotirjamligi uchun urush qilyapsan-ku. Lekin haq-nohaqni ayirish, adolatga yetmak ancha oson emas. Bekki yetkucha beling sunar degan maqol bor emasmi? Biz hozir zehnimizni yig'ib vatan ozodligi uchun ish qilayli. Kunlarning birida bu ishlar cho'qim bir taraf bo'ladi. Qarka, shundoq kunlarmi bo'larmi? Adolat degan g'oliblikning o'zi ukam. Shunga bizda sabr, toqat, chidam, g'ayrat bo'lsin. Rahmat qarika. Dadam o'rinda nasihat qildilar. Her nima bo'lsa so'zimni ilk olding ukam. Biz baribir ishlarni ham o'ylaymiz, dedi u beshni chayqab. Kolxozda bundaq ish tunjirat bo'lib atqani yo'q. Ahmadjonning xotini mushundaq zo'rliq uchrab o'ziga kirsin chechib o'lib oldi. Ikki bolasi bilan qolgan Ahmadjon nima bo'lib ketdi? U ming o'lib, ming tirilib bir kechasi raisni o'ldirib etaman deb daraxt tubida marab turib, uningga pichoq tanlagan edi. Bir necha kundan keyin u nima bo'ldi? Tog'dan do'milab tushib o'lib ketdi. Ikki navrisini quchoqlab, zar-zar qaqshigan bichora ona ko'chada so'zlab, yig'lab yurib ilishib qoldi. Bichora mazlum ko'rganli odamdan, hatto dal-daraq to'xi qo'ylardan "Bolamni ko'rdinglarmi?" deb so'raydi. Bo'ldi. Gap tamam. Bir necha kunni bo'lsa-mu, xo'shal o'tkazgan ukam. Subi ko'tarilgicha ikkilarning suhbati davomlashdi. Hasanjon tong saharda bir besib, ikki besib qabristonlikqa berib, qabrni quchoqlab, shunda qattiq yosh to'kdiki, yig'isidan zimin silkingandek bo'lib ketdi. Bir chaqda yenidagi qabri beshida duo tilovat qilayotgan bir kishi uning yeniga kelib, "Turing og'ina, o'lgandan keyindan o'lgili bo'lmaydi ekan. Biz to'y qilg'ili bir necha oy bo'lgan edi." U tugab ketdi. Menmi sizga o'xshash hasrat o'tib puchlandim. Bizga sabr toqatdan boshqa chora yo'q. Chunki biz hayotlar yana yashaymiz. Ish qilmasak hayotni davomlashtirib bo'lmaydi. Sabr toqat qiling, deb uni yo'lab elibman. Hasanjon yigitning so'zlari g'ayratidan qoyil bo'lgan bo'lsa-mu, biroq o'zi unda qila olmadi. U xuddi ruhi chiqib ketgan odamdek parishon yurdi. U oyga qarab, "Oyimni ko'rdingmi?" deb so'rab edi. U ostila bulutlar orasiga mukindi. Yulduzlarmi jim turib oldi. U hatto har biri gulgiya, bog'larga qarab talmirdi. Biroq butun atrof xuddi motam tutayotgandek jimjit edi. U oxir ko'l bo'yiga keldi. Uning quloqiga "Siz bek kechikib keldingiz. Yo'lingizga shunchalik tashna bo'lgan edim. Oxir poklanib, u dunyoda sizni kutay dedim," degan ovozni anglagandek bo'lib, andikib ketdi. To'satdan ko'l bo'yini tuman qoplab, yengnining uchidek inchika yomg'ir tomchilashga boshladi. Son-sanoqsiz yomg'ir tomchilari ko'l yuziga marjondek tushib, birdamdala ko'l suvi qetilib ketdi. "Dada, nega ketdingiz? Kechish sizdan ansirab ko'z yummay chiqdim," dedi qizi Rayhon uni kaynidan quchoqlab. "Mahmud qarikam bilan mundashdik qizim. Hamma ishni bildim. Yuragim
pari bulup ketip atıdı. Dada, bolğuluq boldi. Anadan ayrıldım, mağa yana siz kerek. Siz bilen bir neç günni goňur ötküzüp alay. Anamdan ayrılıp, bäkmi gyrip sinip ketdim. Siz yenimde bolsaňyz, şürküm toq bolup qaldy diken, şuraň öýge gaýtaýly. Dedi Reyhan dadysyny ýöläp minip. Ätsi taň sähärde Äsenjan atga minip, etizlaryny arlap maňdy. Etrapny tuman kaplagan bolup, 10 metr ýyraklyk närsini görgüli bolmaýdy. Birer saatdan keyin quyosh kötürilip, tumanlar tarqaldy. Äsenjan ýançykydan hotuny gülkeşläp bergen kol ýaglygyny elip purap, andan jürkegi ýakdy. Şu an goya hotuny bilen özüniň jüreki bil sokkandak hissiyatga keldi. Mana bu yerlerde, etizlarda, qırlarda, ormanlarda, köllerde, fermalarda onun baskan izi var. Belkim umum meni seyğingan çağlarda moş yerlerge kelgen bulğıydı. Onun izini hillap basımı, onun ayallık hisleti, utluk muhabbeti, maňa bolgan sadaqatini ebedi yat etimi. Äsenjan hotunyny oylagan siri beýaram bulup alsyrap ketdi. O atdan düşüp, nämhoş ýap-ýeşil çymlykka özüni taşlady. Asmanda top üzüp ýürgen ak paxtadek bulutlar onun hyýalyny ýyraklarga elip ketdi. Bir çagda at tuýukynyň awazy ony hyýaldan ýandyryp geldi. O ornadan turup etigi minişige ak kaşky etini minip gelip atgan Reisni gördü. Reis naýat hatyrjam, temkin görnetdi. O ýyrakdynla külemsirep: Äsenjan, ýaxşy kepsen, näge maňdyň?" dep sordy. "Sizmi daňyz Reis? Ýezine aýlynyp ýürümen," dedi Äsenjan özüni bemalal görsütişke tirişip. "Toly ýaxşy bopdy," dedi Reis. Arkadan etini devitip ketip kaldı. Birak şu günü ikkilen 3 ketim uçraşdy. Äsenjan xuddi jin çapdyşyp algandek o näge barsa keňinden baratdy. Turupla onun aldydan çykyp galatdy. Reis onu görse özüni kaçırdygan, alak zady boladigan bolup kaldy. Ätsi ular ýene uçraşdy. Reis atdan düşdi. Äsenjan atdan düşdi. Reis Äsenjanyň garap geldi. Äsenjan öz izida onu kütüp durdy. Reis kümüş saplyk kamçysyny kolida oýnatgaç, xuddi onu birinji ketim görüp atkanda qarap, çyraýy sel jiddileşdi-de: "Nime boldyň saldat?" dedi. "Saňa nime bala tegdi? Nimişki gün boyu meni ägip ýürüsen?" "Qaýar ýürgüm kelse özümniň işi," dedi Äsenjan onunğa maqtak gadylyp. Şu tapda onun gelini boğup rast söz etkisi bar ediyor, birak levini çın işlep özüge hay berdi. Eksçe reisinin birdinla gazip taşdı da varqırdı. "Hey, bigaraz! Zady nimişki meni izlap yürüsen?" "Özüňiz bilersiz." Äsenjan mesxirlik gülüp etdi. Çünki o reisinin tıtıldap qalğanlygyny bilip qaldy. Reisinin can imany çıkıp tursumu päskoýga düşüp durup onu şeýlemakçy boldy. "Äsenjan, sen yaramlyk adam, men mi qeýrip kaldym? Bu ketim aldymky sapdan gaýtyp gelseň, seni izbasar kılıp täýinleýmen. Seniň çykandak? Nimiş kandy? Saňa bir ýaxşylyk kılaý diýmin ha?" Äsenjan sen emes men dep dünýäde özüni bir çaklaýdygan reisiniň tuýuksuz eýtip atgan sözüni anlap, onuň nime demekçi bolganlygyny düşendi. İçige kirip çyksa, onuň gepiniň tegide gep bar, tiliniň tegide til bar idi. "Reis, sizde yer zimin, qoro joy, bagy baraň hemme nersi bar. Mundakça aýtkanda 9-ňyz telgo. Bundak turmuşdan birakly keşmekçimisiz?" "Keçiriň, reis. Xuda kalsa tendürüsmen. Emgek kıla alayman. Öz halimden özüm haber ala alayman." O şundak depla etigi mindi. "Toxta, toxta deymen!" dep waqırdı reis.
Бірақ Әсенжан оның сөзіге пәрва қылмай, етіні чаптырып кетіп қалды. Оның «Тоқта, иттің баласы» деп варқырғанын аңламасқа салды. Әсенжан бірдемден кейін арқысыға қарап еді, рәйісінің атны етіліп, арғын қадам білән келіп атқанлығын көрді. Оныңға рәйіс бір нәче күн ішіде қиылып кеткендек көрінді. Әз түштен кейін Әсенжан рәйісінің күндекідек өтедіған вақтыны тоғырлап, дәрия бойығы барды да, етіні етіліп, дәрәқ арсығы мүкінді. Аз өтмей рәйіс атлық көрінді. Әсенжан тапанчысыны қолыға еліп, рәйіске тоғырлады. Шу тапта бір пай оқ өссе, рәйіс үн-түнсіз жан береді. Оның гунахлары үшін оны өлтірсем, хотыным үшін, бейгуна қыз шоқалар үшін қысас алған болымын. Немеш қысас алмығы дәкмен, чоқым қысас алай. Деген қиял қалысыдың кәштейі, яна қандақтыр бір ғайбе күш оны тосып қалды. Бұл адамгерчілік мұ? Мехрабанлық мұ? İnsan pərvərlik mi? Qorqunçaqlıq mı? Yaq. Hərgiz undaq emas. Onun qalbidəki paklıq duyğusu onu adam öldürüşdən tosub qaldı. Mən nima üçün adam öldürəmən? Qanlıq uruşda qançılığan begunah adamlar qırğın qılınıb atıdı. Qançılığan güzel şəhərlər vayran olub atıdı. Qançılığan narasidilər yaş töküb atıdı. Yana qançılığan ağbaş analar pərsentlərinin ot pıraqıda puçulanıb hicran azabı tartıb atıdı. Dünyada qançılığan kişilər uruş dərdidin meyib musafir bolup vayran bolup atıdı. Açlıq, kesel səbəbidin can təslim qılıb atıdı. Bu xil uruşlar, düşmənlişlər bir emas, bir neçə əvlatның güzel turmuşunu buzub atıdı. Üç iliş, qısası iliş oti ularının jürikini muzultub atıdı. Yaq. Mən uruş buluşni, adam ölüşni xalamayman. Tinchlik üçün küreş qılıb atıman. Məngü küreş qılıman. Birdinla jang meydanidagi shiddetlik o'q ovozi. Portlashdan chiqqan yolqin, istütek, vayron bo'lgan shaharlar, o'rilgan uylar, kuydirilgan yezi qishloqlar, nobud bo'lgan etis eriq ona tuproq, nol faryod chekib hayotlik uchun jon talishayotgan yordorlar. İngrab yatqan meyitlar, san-sanoqsiz jasadlar orasidan o'milab chiqqan narasidilar. Esini yo'qotib, o'ngliqib qolgan momaylar, g'ossini to'kulditib, eski tuskilar orasidan yemakliklar izlab yurgan bovaylar ko'z oldiga keldi. U esiga kelib, tapanchisini qepiga soldi, lekin rais bilan bir qitim elishib, uning gunohini iqror qildirish xiyolidan voz kechmadi. Rastını aytqanda, Әсенжан üçün rəisini öldürüş qiyinға düşməydi. Kichikida padichi bo'lgan bu yigit doim degidek qushlarni atlatdi, otlıq yürətdi, onu chavandoz desin bo'ladi. Uning birdinla padichilik vaqtidagi bir hunar esi kelib qoldi da, orqanni elib rais tarafga mangdi. Uning o'z tarafga kelib atqanligini ko'rgan rais parvo qilmadi. Әсенжан orqanni salma qilib tashlatla otni chaptirdi. Rais varqirab O raisga yaqin kelib maqtab qadaldi. Uning ko'zlari g'azab bilan chakchiyib, o'skilan qoshlari dim turib ketgan edi. "Nima? Sorong bo'ldingmi?" deb varqiradi rais. "Shundaq, sizning zulmingizda sorong bo'lay deb qoldim. Qani, bugun bir vijdoningiz bilan so'zlang. Gunohingizni to'ning." "Gunohsiz odam bo'lmaydi, Әсенжан", dedi u o'zini tamkin tutishga tirishib. "Biroq sening meni sotlash huquqing yo'q." "Shundaq. Men sudya emas, biroq yomon ish qilganlarni sotlasam tamoman bo'ladi. Chunki xalq odil sotchi. Rostini aytsam, xotinimni ko'rgan kunimdan tortibla yaxshi ko'rib qolgandim. Biroq uni men o'ltirmadim. U o'z jonini o'z nobud qildi. U..." Raisning tili qolib olishib qoldi. Peshonasidan purqirab ter chiqib ketdi. "Siz o'ltirmadingiz, biroq siz uning o'lishiga sababchi bo'ldingiz. Shundaqmi?" Әсенжан raisning qo'lini keyniga bog'lab, yerga yukintirdi-da, 1 metr nerisidagi yo'g'on ko'takda o'ltirib olib, so'roqni boshlab etdi.
Sözləng, rəis. Muş kolxozdaki ağaç sыңıllar keç gündüz demey kevezlikte işleydi. Vəzifə orunlaydı. Bollarını ettiz beşidi baqıdı. Siz ularga rahmet eytish, ularni asrash o'rniga xohlagan vaqtingizda ularni xo'rildingiz. Sizning ularni oyoq osti qilishingizmi qonunliqmi? Bundaq huquqni sizga kim bergan? Hech kim. Nemishqa xotin ilib uyingizda tutmaysiz? Bu özümning ishi. Sen bilan munosabati yo'q. Men ayollarga eslab olmayman. Balki ular o'z manga yepishib oladi. Bilemsen. Çünkü mende ayollarga kerakli narsaning hammasi bor. Ayta, sende bormi? Hasanjonning nervlari buzilib, chashqin bo'lib ketdi-da, qamchisini elib uning kelgan yerga salashga boshladi. Har bir savol so'rab, netchini soldi. Rais avval jim turib baqdi, keynidan Alloh to'g'ri ko'tardi. Qayda so'zlamamsan? Men so'zlay. Sen urushga ketgandan keyin men oyimning holidan xabar oldim, ham uni xohlagan vaqtda xotin qildim. Keyin u o'ziga benzin chechib o'libdi. Hasanjonning mengis qo'chilib, quloqlari vingildab, ko'z oldi qorong'ulashib, qo'lidan qamchi tushib ketdi. Ko'zi ochiq turgan bo'lsa-mu, hech narsani farq etolmay qoldi. Rais uning ketib qolganligini ko'rib, Bu soldat meni o'ltirmoqchi bo'lyapti-ku. Meni qutuldiringlar. Buni tutinglar. deb jinining barcha varqirdi. Angacha atrofga bir necha aylan yig'ildi. Bo'ldi rais, bu ochiqda bo'lgan ish. Ikkinglar erkaklarcha yuzlashibsizlar. Bu ish mush yerda tugusin. deyishdi ular orqa tushib. Hasanjon o'ltirgan joyida midir-sidir qilmay o'tiraverdi. Ular raisni yo'lga selib etib, Hasanjonga tasallilar aytib, uyiga olib qo'ydi. Hasanjonning bu qitim qadam elishi mana shunday ko'ngilsizliklar ichida o'tdi. Hasanjon oldingi safga qaytish uchun jiddiy tayyorlik qilayotgan chog'da oblast bo'yicha oldingi safdan kelgan komandir jangchilarni kutib olish yig'ini ichildiganligi to'g'risida uqtirish topshirib oldi. Әтсі Hasanjon avtomobil bilan Sirdaryo oblastiga bordi. U yerda minglagan xalq ularni kutib turadi. Ularning qo'llarida har xil yemaklik, qizlarning qo'llarida gul, kashtilangan qo'lyog'liq, atlas balbog', palay, turmushga kerakli buyumlar bor edi. Xalq ularni tantanlik kutib olishdi. Oblast klubida cho'ng yig'in ichildi. Yig'inda urushning oldingi sepida pidokorona kurash qilgan urush qahramonlariga medal, orden tarqitildi. Mana shu qatorda Hasanjonga ikkinchi darajali xizmat ko'rsatganlik ordeni berildi. Hasanjon sahnada mag'ruran turadi. Gavdalik kelgan egiz bo'yliq, oq yuzlik harbiy boshliq so'zini davomlashtirib mundaq dedi. Leninabad kolxozining emgak namunachisi Chavandoz oldingi safda intayin jafoli xizmat ishlab, urushning g'alabasi uchun to'hfa yaratgan Hasanjonni alohida tilga ilishga arziydi. U qahramon, qo'rqmas jangchi. Uning razvedka mahorati, chorlash xizmatidagi alohida to'hfasi, qish zimistonning sovuqida kech kunduz tinmay kurash qilish ruhi hammamizga ulgu bo'la oladi. U mayli saq, mayli yarador va yoki qattiq og'rib qolsin, vatanimizning tinchligi uchun minut to'xtamay kurash qildi. Shuning uchun uningga orden berildi. Urush oxirlashganda uning zo'r to'hfasi uchun Sovet hukumatı uni qadrlaydi. Yuqori xizmat bilan tortiqlaydi. Biz mushunda qahramonlarimiz bilan faxrlanamiz. Olqish sadolari zalni titirtib etdi. Gez jurnallarning muxbirlari uni bas-bas bilan ziyorat qildi. Suratga tortdi. Yig'in tugaganda sirtdagi xalq uni beshida ko'tardi. Yashab keting yigit, Alloh sizga kuch-quvvat ato qilsin. Tuqqan onangga rahmat balam. Biz qahramonlarimiz bilan faxrlanamiz. Agarchanda qizim bo'lsa sizga beratdim, o'g'lim. Ana shundoq madhiya tilaklar bilan kishilar uni quchoqladi. Otalari peshonasini so'ydi. Qizlar uning bilan qo'l ilishib ko'rishdi. Har bir kishi o'zi topgan sovg'asini berib, uni ajoyib
qizg'in ustib qo'ydi. Әтісі Ленин Абад kolxozdimi shundaq tantanlik tabriklash faoliyati o'tkazilib, oblast boshliqlari, harbiy amaldorlar Hasanjanni alayda tilga oldi. Kishilar Hasanjan bizning faxrimiz, bizning qahramonimiz. Hasanjanga oliy sharaflar yor bo'lsin deb to'lashdi. Bir necha kundan keyin Hasanjan to'g'risidagi xabarlar oblastlik O'zbekiston Cumhuriyetlik gazetlarining bosh istoniga berildi. Hasanjanning nomi ham joyiga taraldi. Mahmud Qari va Rayhonlarning beshi ko'kka yetdi. Hasanjan mang'igan kuni xalq uni yana shundoq tantanlik ustib qo'ydi. 14-bob. Oradan 2 yil o'tdi. Hasanjan urushda qahramonlarcha qurbon bo'ldi. Opisidan ham dadisidan ayrilib qolgan Rayhon o'zini shamolda qolgan ojiz yaproqdek his qildi. U ba'zida tuproq beshig'i chiqib, dardini to'kib kelsa, ba'zida tugmas xiyollarga g'arq bo'ladi. Ayol zoti nima degan bechora ha? Ojiz opam yo'qsizlik, kasallik azobi tortdi. Bo'za qilindi. Hayotida hech qanday xovliq, rahat, farog'at ko'rmadi. To'g'ri, opam dadam bilan inoq o'tgan edi. Dadam bechora bizga bek amroq, opamga kuyimchan edi. Biroq rais dadamni bizdan ayirib, yiroq qirlarga avatib etdi. Dadam uyga kelganda opam bechora xo'shliqida qiladigan qiliq topolmay qoladi. Uningga mehrini berib ulgurmaydi. Dadam urushga ketganda men opamni qo'g'diy olmadim. Uningga yordam qila olmadim. Biroq opam meni jenidanmi aziz ko'rdi. Yot ko'zlardan meni qush bolasini qanoti ostiga olgandek qo'g'didi. Endi shu mehribon onam, qadrdon dadam bo'lmasa, meni, qizimni kim qo'g'daydi? Jenim opa, dada, endi men qanday qilaman? Qaranglar, mana yana bahor keldi. Bu zaminning hamma yeri yeshillik burkandi. Dal-daraxtlar baraqsan bo'lib ketdi. Qarg'ashlarmi sap tortib qaytib keldi. Biroq sizlarla yo'q. Men qarg'ashlarga uzoqdan uzoq qarab sukut qilaman. Kechalari qo'rqinchdan titrab yig'layman. Sizlarni seg'inaman. Qizimni bag'rimga chim yiqib, qo'rqinch bilan tong otqucha ko'zimni yummay chiqaman. Bir kuni kolxozdagi ish bejurguchi yigit eshik qoqdi. Rayhon eshikni ichibla "Assalomu alaykum" deb salom berdi. "Va alaykum assalom Rayhon" dedi yigit. "Biror ish bormidi?" "Shundoq, rais sizni chaqirib kelishimni aytgan edi." Rayhon sal hayron qilib turib qoldi-da, "Nima ishi bor ekan?" deb so'radi. "Bilmadim, sizni ishxonaga boshlab kelishimni aytgan edi." "Hozirla boramdi ekanman?" "Shundoq, hozirla." "Sal saqlab turing amsa" deb Rayhon uy ichiga kirib ketdi-da, kiyimini yangushlab, qizini yetilab sirtqa chiqdi. Ular kolxoz raisining ishxonasiga kirib kelganda, rais yolg'iz o'ltirgan edi. "Qani o'ltirg'in" dedi rais o'rindiqni ko'rsatib. Rayhon qizini quchoqqa ilib, o'rindiqqa kelib o'ltirdi. "Qandoq turibsan? Yolg'izchilikda qiynalib qelyapsanmi?" deb so'radi u egri besiqlik bilan. Rayhonning ko'zlariga yig'i o'lashdi. Yuragi ochiq hasrat, musibat dardida zardab bo'lib ketgan bo'lsa-mu, bu odamga dard etishni, zo'rlanishni, uning oldida yig'lashni ravo ko'rmadi-da, darhol o'zini tutib olib, "Qadr ahvol ketyapman" dedi. Biroq ko'z yoshlari uningga bo'y bermasdan taram oqdi. "Bilaman" dedi rais ko'yinganda qilib. "Har kishi o'z hayotini qadrlashi, asrashi, jafoq chidab yashashi kerak. Sen bo'lsang aqlliq, texi yosh, shunga sana yo'l ko'rsatish, seni tarbiyalash mening burchim.
Senin g'emingni to'liq qilib, oxir seni kolxozning katibligiga ko'rsatgan edim, yuqori tasdiqlabdi. Men kolxozning katibi? Rayhonning bir turib kulgisi kelsa, bir turib hayron bo'lib turib qoldi. Ishonmayvatamsan? Mana hujjat. Men qo'l qo'ygan. Sizga ishonaman, dedi Rayhon hujjatga qaramasdan. Ko'nglida rais opamga qilib qo'ygan gunohini yuvish uchun men yaxshilik qilyapsa kerak deb o'yladi. Undaqda bek yaxshi, shu bir necha kun ichida ishga tushgan. Rayhon bu ishning tegi-taktini bek cho'nqur o'ylab ketmadi. U bir tarafdan ishlab qizini obdan beqib cho'ng qilmoqchi bo'ldi. Chunki bu qiyinchilik davrida jon saqlashmi bir masala edi. Qiyinchilik tortmay yashashmi, ig'ir emgakdan saqlanishmi yaxshi ish-ku. Ana, opsi ig'ir emgak azobidan kasal bo'lib, aran-aran jon saqlab yurgan edi. Ko'ngil og'rig'i boshqalarning qisqasi fohishvoz raisning dardiga chiday olmay, or nomusini saqlay olmaganligiga o'kinib, o'zini ko'ydirib oldi. Tangrim, har kim bo'lsa bunday kunga qolmasin deb o'yladi u. Shunda qilib Rayhon har kuni qizini qo'shnisining uyiga qo'yib, kolxoz ishxonasiga ishga bordi. U bir necha oygacha mashinkada xat urishni, shapografda ko'paytishni o'rgandi. Rais uningga o'z qiziga ko'yingandek ko'yinatdi. U bolasi bor ayol bo'lsa-mu, uni har doim "Hey qiz" deb chaqiradi. Gohi kunlari ish bo'lsin bo'lmasin, uni chaqirib olib, tok chaynigida choy qaynatib, issiq choyga qand selib beradi. Gohi kunlari jip mashinasiga selib, xizmat tekshirishga, majlisga billa elib boradi. Bir yil bo'lay deganda Rayhon har qanday ishning hudisidan chiqa oladigan, mustaqil ish bajara oladigan bo'ldi. Bundaq chaqda rais: "Sen qolsishmi qizchaq? Mana bir yaxshi mustaqil ish qila oladigan bo'lding. Men yig'inga boraman. Ishxona sana qoldi" deb maqtab qo'yib chiqib ketadi. Bir kuni oblastga xizmatga berib qaytib kelguncha yo'lda mashina buzilib qolib edi, ular amalsiz yo'lda qo'nmoqchi bo'lishdi. Shu atrofdan qo'ng'idak uy tepib, narsa keraklarini tushirib qo'ydi. Shoför mashinani remont qilishga aketdi. Rais atrofni aylanib kelay deb chiqib ketdi. Kechqurun Rayhon kitob o'qib o'tiradi. Rais ishni chekmay usubli kirdi. Rayhon ittik o'rnidan turib, raisni o'ltirishga taklif qildi. Raisning yuzlari qizarib, ko'zlari ilishib ketgan bo'lib, turqidan aroqni xeyli ko'p ichib olgandek qiladi. Rais ustidagi kostyumini silib etib, ozoda o'ltirib olgandan keyin tag'dan bag'dan parang silishga boshladi. Uning yotoqdan chiqib ketish butunlay xiyolidan ko'tarilib ketgandek qiladi. Bir chaqda asta-asta surilib Rayhonning yeniga keldi. "Hey qiz, Tangrim seni nimancha go'zal yoritib qo'ygandi deyman. Xuddi osmondan uzilib tushgan oydakla. Qarag'ana, ko'zlaring xuddi go'har, sochlaring qunduzdek parqiroq. Glasdek lavlaring, unchalik tishlaring." "Rais ota, nadiga go'zallik u deysiz? Bizdan chiroyli qizlar ko'p-ku", dedi Rayhon o'zini chetga tortib. "Rost aytsan, hey qiz. Bizda chiroyli qizlar ko'p, biroq sana yetmaydi", dedi rais uninga yaqin kelib. "Jahonda ming kishi, ko'ngilda bir kishi degan gap bor qizchaq." Rayhon likkida o'rnidan turib ketdi. Uning judoni tutgan edi. "Kech bo'lib ketdi rais ota. Yotog'ingizga chiqib keting." "Bugun zotli uyqum kelmayotdi-ku. Birdan munshib o'tirayli." "Nima deb o'rningdan turib olsan? O'tira", dedi rais qo'li bilan karvatni sharat qilib. "Kayf bo'p qopsiz. Ranjimasdan chiqib keting. Sizdan o'tinay." Rayhon siliq sipoyi so'zlashga tirishgan bo'lsa-mu, ovozi xilili qo'pol chiqib ketdi. "Ahmoq qiz, bugungidek fursat doim kelavermaydi. Sen bu yolg'izlikning dardini tortib-atsan-ku. Nimancha o'zing tortsan?" Rayhonning ko'zlarida g'azab o'ti chaqnadi. "Ochiqingdan yon qizchaq", dedi rais yechib turib.
Ötüney, Reis ata, çıkıp kettin. Nimançı kılısan, hey kız? Avroyunu kılgınımını bil cuma. Dedi o, təkdə darlaş. Şundaq, dedi Reyhan rənciş ahangıda. Gahilar bunu həqiqətən abroy dep bilidigandı. Lekin mən bundaq dep bilmeymen. Özünüz mü bilisiz, menin erim aldınqı səpti can qılıb atıdı. Texi kızım mı var? Mən bir ömür erimge sadık bolumen. Onu yaxşı görmen hem kütümen. Reis bu geplerini çevik qığımı almastın dedi. Bilmən, uruş degen şu. O saq gelemdi, meyip bulup gelemdi. Bunu biliş tez. Onu kütever, bırak andımında köngül içip duruşunun zihni yok. Bu iş üçün nurgun ayallar man yelinudu tehi. Bunu bilemsen? Keçirim, ondaq işlerini bilgimi yok. Men fakat özüm gile igi bolay deymen. Dedi Reyhan açık bilen. Andın meskerlik küldü. Köngül içmiş tehi. Maşındaq köngül içişin dep ayallar özleriga. Gepning oxirini aytishqa tili bormidi da birdinla raisga nashtardek qadaldi. Qurusun, o'lsin deb varqirdi rais. Har kimning jini o'z qo'lida. Jonni asrashmi, nobud qilishmi shu kishining ixtiyoridagi ish. Sen shu qizchaq kallangni shiltib yasha. Nini yigitlarimiz jang maydonida o'lib ketivatidi. Nini ayollar tul qilivatidi. Bu alam kimning beshiga kelsa tortmay iloji yo'q. Sen yaş, hazır taza oynaydigan, külüdigan vaqtın. Hayatni qandoq o'tkazish har kishining o'z ishi. Bo'pti. Bilib qo'y, yoshliqing qaytib kelmaydi. Dedi de gürs dasab eshikni jonga yepib chiqib ketdi. Reyhan eshikni ichidan taqab karvatga chiqib yotdi. U erini xiyol qildi. Shu tapda eri yenida bo'lgan bo'lsa, o'zini uning issiq bag'riga tashlab, uni quchoqlab tong atqizgan bo'lsa, u erini aslaganda nozik ko'ngliga bahorning hayotlik berguchi illiq havosi tekkandek bo'lib huzurlandi. Kechicha eri bilan g'oyibani mungdashib, sirdashib, uningga erkilab, uni quchoqlab chiqdi. U әтісі сөпей білән таң орныдан тұрып, дерезіне улуқ етші білән язның иллық шамылы дымақ орылды. Ешілдік, суадан терәклер, мәжнун таллар, бөккіде шақлап кеткен чинар дәрәқлері bu зімінні acayip güzel qılıb etken idi. Köp-köp, tiniq asman, zumratdek köl yüzüde əks etip duratdı. O sırtqı çıqıb, sap havadan qanğıcı nəpəslenib xeyli mağdı. Nəmxuş hava qızının puçulanğan yüreklerini səkitdi. Ətraf cimcit, hayat şunca xatırcın, tinç görünetdi. Maşininin qattiq signal berişi bilen Reyhan arqısıga qarab rəisini gördü də aldığa kelib. Assalamu aleykum Reis ata, tinç turupsizmi? Deb sordi, egilib təzim qilib turib. Ve aleyküm esselam, dedi reis külüp durup. Maşinaga çıqqan. Reis ko'nglida Reyhanni kechicha o'ylanib, xeli erib qolgan chig'i deb o'yladi. Reyhan bo'lsa, reis oqshom keyipchilikda shunday qilib barqachon o'zim xijil bo'lib qoldi. Endi unda xiyolda bo'lmas deb o'yladi. Reyhan mashinaga chiqib o'ltirishiga shofir bir narsani unutib qoptiman deb mashinadan oldirab tushib ketdi. Reis ata, dedi Reyhan reisga qarab gülümsirib. Siz kolxozning katta adimi, hammamiz sizning farzandingiz. Men sizning chaqchaqlaringizni unutib ketdim. Nima xizmat bo'lsa buyuring. Bejonidil bejiraman. To'g'ri yaxshi gap. Sening shundoq deyishingni bilatdim, ey qiz. Dedi reis uning qo'lini silab turib. Bugun yoki erta kolxozning ziroatlarini tekshirish, planini bilish, hisobat tekshirish qatorliq ishlarni bajaramiz. Kerakli materiallarni tayyorlab qo'ygan. Ma'qul, qaytibla tutish qilay. Mana shu ishdan keyin Reyhan nihoyatda hushyor bo'lib ketdi. Bu tulkining chanqaliga tushib kelishdan o'zini qochirib yurdi. Ular qaytib beribla xizmat tekshirish ishi bilan aldirash bo'lib ketdi.
fermadagi xizmatlarini tugatgan kuni shu yerda konsert qo'yildiganligi to'g'risidagi xabarni anglab, rais bilan shofir konsert ko'rgili ketdi. Rayhon yotoqda yuyinib, tarnib bo'lib, tatliq uyquga ketgan edi. Bir chaqda u tush ko'ryotamdikin yoki xiyolimi aytavur bir kishining o'ziga yaqindan turib qarayotganligini ko'rgandek bo'lib, cho'chib ko'zini yo'g'on ochdi-da, varqiramoqchi bo'lib og'zini ching tutib oldi. Degandek, karavotning yenida rais turibdi. Rayhon oppoq rubashkasi ustiga kashmir ro'molini ortib o'rnidan turdi-da, eshikka yugurdi. Eshik ching etilgan edi. Derisiga bordi. Derisida bir necha tashtak gul turibdi. U gullarni g'azab bilan yerga etib, derisiga chiqishiga rais uning oldida mag'rurona kulimsirab turib oldi. Rayhon hozir bo'r oldidagi qo'zichoqdek o'zini to'liq ojiz sezdi. U hech qachon o'zini bunchalik ojiz, bechora his qilmagan edi. Qizning oldida rais go'yo qiyo toshdek mag'rur turibdi. U ikki qo'lini sorda kerib, qizga quchqini kang ochdi. Birpas ko'zini ching yumib olgan Rayhon derizdan bir tashtakni ilib raisga qartib otdi-da, derizni ichiplab ortilib tushib kech qo'ynida g'oyib bo'ldi. U yalong oyoq etizlarini orlab, eriqlardan otlab, dal-daraxtlik edirlardan o'tib, oxir cho'ng yo'lga chiqdi. Taliga bir yuk mashinasi kelishiga u yugurib chiqib to'sdi. Shofir yashangan bir rus kishi edi. Uni kabinkaga selib oldi. U yo'l bo'yi titraydi, yig'laydi, azobdan to'lqinatdi. U biletdi. Qiz cho'qonlar mana mushundoq kelishmaslik tufayli bir umr azob ichida yashaydi yoki hayotining oxirigacha azoblanadi. Muhabbat bilan nafrat, mehr-muhabbat bilan razillik o'tirsiga kurashning intoyin kaskin, zil ekanligini u onasining hayot kechirmishlari va fojiasidan cho'nqur tushungan edi. Boshqalar tarafidan dafsanda qilingan jismini qandoqmi o'zining sodiq yoriga tekkizgili bo'lsin. U tong otay deganda uyga kelib ozroq ko'z yumib oldi. O'rnidan turganda bo'lsa, sirtqa chiqishdan, boshqalarga qarashdan uyaldi. U 3 kun ishqimi bormay, sirtqimi chiqmasdan qizi bilan birga bo'ldi. O'zi uyda o'ltirgan bilan xiyoldan bosh ko'tarolmadi. Uning rostini yuragi og'rigan, dili sungan, ruhi tushgan edi. Shunda holatda yurganda u eridan bir parcha xat topshirib oldi. U xatni o'rib chirib, bag'riga bosdi, leviga takkizdi, ichib o'qishga boshladi. Xat yerim varaq purlash qog'ozga oldirib yozilganda qiladi. Suyimligim Rayhon, salomat turamsiz. Sizni bakmi seg'indim. Urush intayin jafoliq ham dahshatli bo'lib o'tdi. Har kuni sabdoshlarimizdan, jangchi komandirlardan ayrilyapmiz. Mening butun orzuyim sizlarni salomat ko'rish, sizlar bilan didorlashish, sizlarni suyman, sizlarni seg'inib. Xatga Rayhonning ko'z yoshlari yepidan uzilgan marjondek do'milab tushdi. U meni unutmabdi deb dili suyindi. Qizini quchoqlab, dadangiz sog'-salomat ekan deb mag'ziga suyib ketdi. "Opa, dadam qachon keladi?" deb so'radi qizi chuchuk tili bilan. "Urush tugasili qaytib keladi." "Rostmi?" "Rost qizim, rost. Dadam meni ko'tirib bozorga opirib, qo'rchoq ilib beramdi. Menga yana bulka ilib bersin bo'lamdi." "Bo'ladi qizim, cho'qim ilib berdi." Rayhonning xiyollari ostin-ustin bo'lib ketdi. Uning qalbida azob, qo'rqinch, g'azab, nafrat aralash bir xil hissiyot uyg'ondi. Agar uning qonati bo'lgan bo'lsa, uchib berib erini ko'rib olib, ondan bu dunyo bilan xo'shlashsimi, armoni yo'q edi. Hozir uningga soatlar yildek, kunlar asrdek uzoq bilinayotdi. O'yla, oxiri xiyollarining cheki ko'rinmay, biri qorong'ulik ichiga kirib ketgandek bo'lib qoldi-da, dum yetib yig'lab ketdi. "Yo'q!" deb vaqirdi u o'z-o'ziga. "Tur o'rningdan Rayhon, dastur!" Uning qallasida qisos ilish degan fikr g'olib keldi-da,
Yüz gözünü yuyup çıraylık kiyindi. Çeçin taraş üçün koluğa eynekni aldı da varqırağınıca yerge etip etti. Onun bulaqdek gözlerinin nuru öşken, çırayı samandek sargaygan, ləvləri aqırıp ketken idi. O par bulup ketken eynek parçalarına qarab, uluq kiçiktindi. O özünün bıraqlıq döküşüp ketişini oylamagan idi. Әтсі o ornadan səhər turub, yuyun tarandı. Beligi düşüdüğün çaşlarını egiz türməkləb, qara yubka, qızıl kofta ve egiz başlınıq toplayını kiyip, şunda tetik yasandı. Onun egiz boyuğu yaraşqan toplayı bilen ürü yaqılıq köptisi onu teximi körkem, sülketli körüstüp duratdı. O taqıldap menip işxanıqa kirgende, gez görüp olturğan reis aval bir jup qara ayaqqa, kaprun paypaq tartılğan çıraylık paçaqqa, qara tar yubkağa, andın qızıl kofta kiyip çeçini türmekləb alğan Reyhanğa qarab, ağzı içilipli qaldı. "Assalamu reis ata," dedi o arada hiç iş ötülmegendek. "Qeyni olturğun," dedi reis nahayetde zor iltifat bilen, biroq ovozi sal bo'g'ilib chiqdi. "Neç gündən beri mijazim yo'q, ishga kelolmadim. Kechiring, buningdan keyin ish tartibiga cho'qim diqqat qilaman." "Kerak yo'q. Salomatlik muhim-ku axir. Agar dam olaman desang, bir oylik ruxsat beray yoki biror joyga sayohatga olib kelaymi?" Reis bu gaplarni nahayet siliq, takalluf bilan aytdi. Uning odatdagi qo'polliqlari, cho'ngchiligi allaqayoqlarga ketgan edi. "Rahmat reis ata. Dilting sayısida yaxshi yashayapman. Qizimnimi bir obdan beqiyapman, shukr," dedi Reyhan tatliqini kulib turib. Reis Reyhanni zotli tushunolmayotdi. U ichida o'yladi. Ayol zoti nimandaq sirliqdi. Bu kunlari xuddi men uni do'zaxga ilib bordigandek qilmagan qiliqlari qolmay, tas qoldi, tashtak bilan beshimni yerib etkili. Endi bo'lsa, xuddi pilikdek yumshab man qarab kulyotdi. Shuning qaraganda muhabbatmi, odamlarmi ajoyib sirliq o'xshaydi. Xudoya tova, necha kun ichida o'zini shuncha tamkin tutib, siliq sipoyi bo'lib ketganini qaramamdigan. Ajoyib bir qizda bu axir. Mayli, o razı bo'ladigan ish bo'lsa, uningga o'zimni va borliqimni berib o'tishga roziman. Reis shu xiyol bilan bir besib, ikki besib Reyhanning yiniga keldi-da, uning yoqasini tuzigan bo'lib, qizning yuzini chimdab qo'ydi. "Bilmadim, seni nimancha?" "Reis ata, bu degan ishxona jumi? Birari ko'rib qolsa, yuzingizga sat." "Rost aytsan, undaq bo'lsa, biz qachon ko'rishimiz?" "Siz xohlagan chaqda, endi-ku rozi bo'lgansiz?" Reisning og'zi xo'shalliqidan komardek ichilib qoldi. "Men sizga ajoyib chiroyli uzuk va bilezuk beraman. Atikashda ko'l bo'yida ko'rishaylik. U yer bak tinch." "Ma'qul." "Rost-a?" "Ha-a." 15. bab. Yazning ajoyib salqin kechisi, atrof kumush rang tusga kirgan bo'lib, kecha osmonida top bulutlar agib yuradi. 14 kunlik oy gohi bulutlar orasiga shunqisa, turibla yana o'z jamolini ko'rsatib, olamning kecha go'zalligiga asir qiladi. Reyhan 3 yoshli qizi Zulfiyani uxultib qo'yib, eshikni pam bilan yepib, asta sirqqa chiqdi. O shamoldek tezlik bilan ketayotgan bo'lsa-mu, xilma-xil o'y, xiyol bilan yuragi ansiz so'qiyotdi. Uchisidagi rangli kirp atlas ko'ngligi va atlas tombili o'ziga shuncha yarashgan edi. Ko'ngligining etaklari kechaning salqin shamolida uchib turardi. O o'ziga o'zi hayrat berib ketyotdi. Uning qalbiga o'rnab ketgan ochiq bir hasrat doim uni qiynaydi. Onasining vaqtsiz o'limini o'ylag'anida ichi zahar yutqandek ichishib, to'lg'inib ketadi-da, ochiq yoshlari chiroyli mang'zini bo'ylab to'kiladi. U keng ketgan tabiiy o'tloqning chetidagi buyuk baraqsalliq yo'l bilan ketib o'tadi.
turib birər kishiga uchrab qilishdan qo'rqib, yuragi ansiz silib ketadi. U alahazal yarim soatga yaqin mang'andan keyin uni daryo bo'yidagi chimliqda taqqasoqlik bilan kutayotgan rais Babajonovning qarsini jiroqdala ko'rdida qadamini texmi tezlatdi. Rais Babajonov u yaqin kelganda "Kasofat, ajab saqlatding-ku meni. Nimacha kech qolding?" deb xo'dingshidi norozi bo'lganda qilib. "Kechiring rais ota, qizim uxlamay azroq ayol bo'lib qoldim. Baribir keldim-ku mana" deb uning yeniga o'ltirdi. Rais Babajonov oldiga kichkina oppoq dasturxon silib, ustiga non, meva-cheva tizib qo'ygan bo'lib, bir botilka vodka araqini ichib bo'lib, ikkinchi botilkani ichib o'tadi. Daryo suyi kech qo'ynida shovqinib oqmoqda edi. Salqin shamol jonga huzur beg'ishlab, Rayhonning yuzlarini siypab o'tadi. Biroq uning ichidagi bir qo'rqinch yuragini dakka-dukkiga solmoqda edi. Babajonov ustidagi baqasam to'nni silib, yerga yoydida o'tikini yeshib, o'tikning qo'nchiqidagi pichoqni dasturxonning yeniga qo'yib, yana bir pay o'tikini qomtisi bilan yerga tashlab qo'ydi. Ondan Rayhonga taqazzolik bilan ko'z tashladi. Rayhon o'rnidan dast turib, 10 qadam nerdagi daraxtning qishig'i berib, atlas ko'ngligi bilan tombilini silib, shaqqa ilib qo'ydi-da, oppoq rubashkasi bilan rais tarafga qarab keldi. Kumush rang ay yo'riqida Rayhonning xushbichim teni uqardek ko'rindi. Qo'sh olmadek chiroyli ko'ksi, inchki ballari, uzun qo'yib-atgan sochlari uni parishda suhbat qilib atgan edi. U qosh teshidek oppoq putlari bilan chimliq ustida yengil dastlab kelayotganida raisning toqati toq bo'ldi. Rayhon kechadagi ashu chiroyli sulkiti bilan raisni masxush qilib, shundoq siliq mengib kelib, ostila tonning ustiga o'ltirdi. Rais uni o'ziga qartib, oppoq rubashkasini tortibla jirtibatdi. Bichora Rayhon xijil bo'lganidan ikki ko'ksini qo'llari bilan yoshirmoqchi bo'lib tutishiga rais "Hey qiz, erlar mana shundoq chiroyli tanga tashnamiz. Eng chiroyli, eng jalbkor yeringni mendan yoshirib nima qilatding? Menga eng huzur beg'ishlaydig'ini, yuragimni yashartirdig'ini mana shu go'zal tan, bo'libmi sening go'zal bo'ylaring. Ko'zim sana to'ysin, seni bag'rimga bosay, yuragim qonsin" deb uni quchqiga ilib, yuzlarini silab erkiltishga boshladi. Rayhonning yuragi azobdan to'lg'inib, butun jismi titrab ketdi. Rais uni ko'tarib, tonning ustiga yotqizib, xuddi ativorliq bir bo'yimni ko'rgandek to'ymay qarg'inicha tillarini chaqildatdi. Bichora Rayhonning yuragi g'azabdan larzaga kelayotgan bo'lsa-mu, lavlarini ching tishlab, oxirgi chidam g'ayratini ishq silib, chiroyiga kulgi yugurtdi va o'zini tutib bermoqchi bo'lgandek xumorliq kulib qaradi. Rais uning bu qarashidanla o'zini yo'qitib, bir nimalarni deb pichirladi. Sekund orliqida Rayhonning ko'z oldiga ashu qorong'u kecha yelinib yig'layotgan opisi, uningga chaplashib, hozirab humidayotgan rais keldi. Ah, ne kadar içinişlik, ne kadar zulmetlik kecha. Rais, unda qilma, menga ishim og'risin degan yelinish, yolvurish sadolari. Senden qisos olaman, iflos, hayvon. U xiyollarini jiroqqa cho'rivatida raisning bo'ynidan chin tutib o'ziga tortdi. Rais moylashib, terlab ketgan yuzini uning yuziga yiqib, udul kelgan yeriga so'ydi. Rayhon sol qo'li bilan uning belini ching tutib, o'ng qo'li bilan beshini qamallab, uning so'yishiga osonlik to'ldirib berdi. Raisning teni bu so'yishdan simabdek eridi. Nafaslari tezlashdi. Tombilini silishga oldirdi. Qo'llari titraydi, demi kesiladi. Rayhon o'ng qo'li bilan chakmanning ostidagi pichoqni chandurmay ilib, "Bugun sizga o'zimni topshirdim, sizni rozi qilaman" dedi titragan ovozda. Rais uning so'zidan xush bo'lib, hayajonlandi-da, "Oxiri bo'ysunding ha qiz. Meni ishq o'tiga selib sarang qilib etay degan eding. Bugun tehi o'z oyog'ing bilan oldimga kelding. Qani, menga jannat huzurini ko'rsatgin" dedi-da, orqadilla
Hey qiz, sal to'xtab turg'in. Жүркім kuyib o't bo'lib yandı. Sudun qenip içib alay, dedi. Şu tapda raisga pichoq selib, uni jinidan judo qilmoqchi bo'lgan Rayhonning qo'llari titradi. Pichoq asta yerga tushib ketdi. Suv ichamsiz? dedi Rayhon titrab turib. Ha, daryodan yurgim qong'udek suv ichib olay. Yurgim avval so'qiqqan so'ng, ondan samaqqan so'ng, degunicha rais Rayhonning qo'lidan tutib daryo bo'yiga keldi-da, daryoning leviga kelib, zo'ngziyib o'ltirib, bir o'chim suvni elib ichib, ikkinchi o'chim suvni olmoqchi bo'lib, suvga ingishdi-da, o'zini tanishilmay, saman tiqqan eski tog'ardek suvga pultumda tushib ketdi. Rayhon hang tomla qoldi. U bir-ikki qatim suv ustiga laylab chiqdi. Orqadan suv uni pak-pak yutib ketdi. Biroq Rayhon toza ishonch qilolmay, xeyli uzoqgacha daryo yaqilab mangdi. Raisning teni qayt ko'rinmagandila, ondan kayniga yondi. Rayhon qo'rqib ketganidan unsilib yig'ladi. Qo'llarini tishildi. Endi bildiki, u 2 botulka haraq shishisi dasturxon yonida turadi. O'ziga o'zi qildi. Mening qo'limni bulg'onishdan saqladi ablah, dedi u o'z-o'ziga. Aradan qanchalik vaqt o'tdi, u bilolmadi. U shuncha keng zaminda yolg'iz titrab yuradi. Mana dasturxonda go'sht, haraq, non, choy joyida turgan. Baqasam to'n yanida pichoq yaltirab turadi. U o'zidan savallik o'tmagan bo'lsa-mu, qo'rqinch bilan yig'ladi. Oxiri berib, daraxt shexiga ilib qo'ygan kiyimlarini kiydi-da, bu yerdan ketmoqchi bo'ldi. Birdilla qor bulutlar to'p-to'pi bilan surilib kelib, hamma ahvolni ko'rib turgan oyni to'sib oldi. Bu alpozdan hozirla yomg'ir qo'yib yetadigandak qiladi. U uy tarafga qarab yugurdi. Birdilla taraslab to'kilgan o'tkinchi yomg'ir yer yuzini ko'ldak qilib etdi. Bu holda suvga chilishib uyga berishning tasdigini bilgan Rayhon cho'plikda bahramon o'tlab yurgan otning qishig'i berib, otga mindi-da, kecha qo'ynida mahalla tarafga yurib ketdi. Uning yuragi qo'rqish ham aytqusiz bir g'alaba tuyg'usida tez saladi. U raisdan o'ch olmoqchi bo'lgan, garchi qo'lining qonga bo'yilishidan, o'z qo'li bilan odam o'ldirishdan qo'rqqan bo'lsa-mu, ashu irodasi bo'yicha pichoqni qo'liga olgan edi. Darvaqa, rais o'z beshini o'zi yedi. Tangri uningga yordam qildi. Uni gunoh o'tkazishdan saqlab qoldi. U eshik oldiga kelib, otdan tushib, otning kalsisiga 2 shapaloq urib, uni ketishga undidi. Ot o'z egisini topmoqchi bo'lgandek orqasiga qarab chapdi. U uyga qandoq kirganini, qandoq yotganini bilolmadi. Bir chaqda u o'zini uxlayotgan qizi Zulfiyaning qishini ko'rdi. U g'alaldab titrab, birdan to'ng'igandek, birdan qizigandek bo'lib, oromsizlanib ketdi. Atsi kun naysi bo'yi o'rliganda ko'zlarini tasdi ochdi. Qizi yanada yo'q. U o'rnidan turay deb turolmadi. Shu asnoda eshikda qo'shnisi ko'rindi-da, "Voy Rayhon, kim bilan yetib qopsiz? Ig'ir og'irdingizmi nima? Zulfiya opam uyg'onmadi deb yig'lab bizning uyga chiqibdi, shuni ansirab kirishim", dedi. "Bahli mijozim yo'q turdi. Shu chiroyingiz sarg'ayib, og'zingizga qo'qoq chiqib ketibdi. Ras qarang, bizning kolxozda ajoyib ishlar bo'pti", dedi qo'shnisi yoqasini tishlab turib. "Nima ish bo'pti, ayting-a?" deb oldirib so'radi Rayhon. Uning yuragi qaytadan dupildab selib, o'pkisi og'ziga kaplashib qoldi. "Voy jinim do'stak, nima ish bo'ladi deysiz? Rais Babajonov bugun ishga chiqmabdi. Uni izlab yo ishxonasidan, yo uyidan topolmabdi. Oblastga yoki boshqa joyga yig'inga borsa, o'zi yolg'iz bormaydi-ku. Hech bo'lmaganda ishlarni o'rinlashtirib ketadi-ku. Shunga kishilar bu ishdan sil g'alitlik his qilishibdi. Shu orliqda attigan soat 10 bilan ishxonaning telefonini qattiq jiringlabdi. Telefonni olgan ishxona xodimi telefonni tutgan peti turib qopdi. Nima bo'pti demamsiz? Rais Babajonovning jasadi daryoning to'rsin bilan to'silgan yerdan tepilibdi. Kishilar hayron qolgandi haqiqatan.
Şundaq bolmayçu, u degan dağlıq şəxs kolxoz rəis tursa, hey, öldü ketdi, u əmdi yo'q. Bo'ldi do'stak, o'rningizdan qimirlamay yeting, men tamoq etib kiray. Qizimizga yana men qarab qo'yaman. Deginicha eshik tubiga berib, "Ham qilmang, men hayol bo'lmayli kiraman" deb chiqib ketdi. Rayhonning qo'rqinchi texim eshib ketdi. Bir turib qo'shnisining so'zlarida bir gumon bordakmi bilindi. Qo'shnisining "Men hayol bo'lmayli kiraman" degani nima gap o'zi? To'g'ri, raisni u o'ltirmagan bo'lsa-mu, uning rais bilan birga o'ltirgani uchunla u ko'p so'roq tortilishi, balki gumondor bo'lib qolishi mumkin. Darvaqa, u o'ch elish uchun ashu odam suratli hayvonning yeniga o'z ixtiyori bilan borgan tursa. To'g'ri, rahmatlik opasi shu kazzob sabablik dadasidan tayoq yeyishga, azoblanishga duchor bo'lgan edi. Zodi gunoh kimda? U bir hayvon qilmagan askiliklarni qildi-ku. Ana shu chaqlarda u opasining dardiga chidamay yig'lagan. Keyin bara-bara opasiga uch bo'lib ketgan edi. Bechora opam vijdon azobi tortib, dahshatlik o'lim yo'lini tanladi-ku. Dadam urushdan qaytib kelib, qanchalik azoblandi, qanchalik dard tortdi. Dadam uni o'ldirib etmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, yana kam qo'rsaqlik qildi. Biroq opamning tortgan jafosini, o'zining tortgan ko'ngil og'riqlarini unuta olmadi. To'g'ri, u shunchavala xafaliq, dil azobi chekib, urush azoblarini tortib, botirlarcha qurbon bo'ldi. Oxir men opamning, dadamning mushu kolxozdagi qiz ayollarning o'chini elish uchun shunday qilmoqchi bo'ldim. U yovuz, rahimsiz, fohishaboz kasofat zot o'limga mahkum bo'lmoqchi edi. Opam bechora or-nomusga chidamay o'lib ketdi. Men bu dunyoda yashashim, erim bilan turmush kechirishim, qizimni beqishim kerak. Uning ustidan sudga er sunganimmi bekor edi. Chunki u kolxoz raisi bo'lgani uchun baribir gunoh menga ortiladi. Bir umr gapga ko'milib ketatdim. Yo'q, biz ayollar bundoq ishlarda o'tirib etamiz. Yashash nima degan qiyin, odamga to'solg'u nima degan ko'p, qadamda bir uchrab turdi ekan-ku oxir. To'g'ri, ashunda qiyinchiliklarni yengib yashash kerak. Bo'lmasa qo'ldak yashashning nima ahmiyati? Men texi opamning hamma ahvolini bilib turib, uni ayblab, uningga la'nat toshlarini yog'dirmagan edim. Opam bechora qanchalik azoblangan bo'lg'aydi. Men nima ishqimni uni satlab azor bergandiman. U mening top-tanlarimga chidamay o'lib oldi-ku oxir. Rayhonning kallasi xiyollar bilan qo'chilib ketdi. Oxiri u kallasini silkib, u ishlarni tashlab, yana raisning ishiga, bugungi gapga qaytib keldida, ko'zi eshikda qoldi. Qo'shnisi bir ko'rida mashhurni ko'tarib kirib, uni yo'lab o'ltirg'izib, piyolaga osh bo'lgach, so'zni boshladi. Hozir anglab kirgan gapimni deb beray. Qonun doktori raisning jasadini tekshirib, aroqni ko'p ichib, ehtiyotsizlikdan daryoga tushib ketib o'lgan deb diagnoz qo'yibdi, dedi parvo qilmasdan. Nemish qunda bo'lgandi? Dedi Rayhon ehtiyot bilan. O'lim degan hamma kishining beshida bor. Odam degan har xil sabab bilan o'ladi-ku. Masalan, biri o'tda, biri suvda, yana biri avariyada degandek. Her bir odamning tug'ilib bu dunyoga kelishi, o'lishi peshonsiz kutilgan taqdir deyishidi ekan-ku. To'g'rimi do'stak? Rayhon uning so'ziga qoyil bo'lib boshlashdi. Qo'shnisi uning oshni ichirib etib, uni yetib aram elishga qoldirib chiqib ketdi. Endi uning xiyollari urushga ketgan eriga qanot qoqdi. U erining bir kunlarda g'alabalari quchib, sog'-salomat qaytib kelishini kutadi. Gahi eri bir puti yo'q, hasta yangan qiyofatda ko'z oldiga kelsa, gahi bir qo'li yo'q, chopinining yengi sangalab turgan qiyofatda ko'z oldiga keladi. Xilidan beri uningdan hech xabar yo'q edi. Rayhonning endi bu yerga tortishqidek hech narsa qolmagan edi. Bu uyda tursila, opasining tortgan azobli kunlari, zorlari ko'z oldiga kelib elib, yurakini ichishtirsa,
Yana bir jihatdan raisning o'limini o'ylasa, teni shurkunib, qo'rquv kechalari jo'yilib ketadi. Uning bu qabohatlik tushni unutg'isi, bu yerdan ketgisi, hamma ishni unutib, bir kun bo'lsa-mu xotirjam yashag'isi, bu muhitdan qutulg'isi keladi. U oxir tog'asi Mahmud qorining qishig'i ketishni o'yladi. U o'z dadasi o'rnidagi mehribon, muloyim, qo'lidan ish keladigan chiqishqoq odam edi. Balkim u barliq dard alamlarini, kechmishlarini u yerda unutib qolar. Biroq uningga uyini yig'ishtirg'ach, yana bu uyning o'zgacha mehridan voz kechish tas keldi. Chunki dadasi Hasanjon, opsi oyim va tog'asi bilan bu yerga o'rinlashib, uyning har bir tal kesaklargacha ularning amgiga singan edi. U sandiqni oqtirib, opsining ko'ngligini ilib, ko'zlariga surtib yig'ladi. U uydagi har bir tal narsani ko'rganda nurg'un ishlar ko'z oldiga keldi. To'g'ri, u yigiti bilan dastlabda mushu vaqt ko'rishgan edi. Uni opsi chaqirganda yigiti ko'tiribla derazaga chiqarib qo'ygan edi. Shunchalik kuchtungur yigit, qizining dodasi hozir nerdadir? Nemishqa xabar kelmaydi? U sharqirab yig'ayotgan yomg'irga qaramay, qizini ko'tirib, baqasam tunga o'rilib, bo'g'chisini qo'ltig'iga qisib, terak ostida suvga chilishib, mashina kutib turdi. Bir chaqda bir qor mashina kelib, tezdan tormoz qilib to'xtadi. Rayhon shopirga qarab: "Yo'ldosh, yordam qilgan bo'lsangiz, Toshkentga bormoqchidim", dedi. Yomg'irda bolasini ko'tarib turgan bu yosh cho'konga ichi og'irgan shopir yigit uni mashinasiga selib oldi. "Toshkentning qayeriga borsiz?" "Qashqar ko'chasiga borman." "Ota-onangiz shu yerdami?" "Tag'am bor edi, u kishi shu yerda navoiylik qiladi." "Amiz ketdik", deb shopir yigit mashinasini o't oldirib yurib ketdi. Yomg'ir texmi kuchayib ketyotdi. Yomg'ir surtgich to'xtamay ikki tarafga harakatlanib turadi. "Bolangizning dadasi..." Shopir yigit gapining oxirini aytmadi. "Qizimning dadasi urushga ketgan, hozirgacha xabari yo'q." Shopir yigit ig'ir tortib Rayhonga ich og'irtib qaradi. "La'nat urush qanchilgan yigitlarni yeb ketdi. Qanchilgan yigitlarni meyib qilib, yuraklarni xun qildi. Hamma yerda urush vayronchiligi, yemak-ichmak, kiyim-kechak do'rim tepilmaydi. Bechora kelinchak, yosh turibla qiyin kunga qapsiz." Rayhon ortiq gap qilmadi. Shopir yigit mashinani to'xtatib, pastga tushib, chaqni tekshirib bo'lib, so'mkadan bir bulkani ilib, uningga tangladi. "Qo'rsqonlar ochqandi, buni yig'ishtiringlar." Rayhonning ko'zlaridan yosh agidi. U bulkadan bir parchani og'ziga selib edi, geli g'iqqida bo'lib qilib yutolmadi. "Nima bo'ldi? Nemishqa yemaysiz?" "Qizimga ilib qo'yay. Bechora mushundoq bulka yeyman deb haqish qilgan edi." Shopir yigitning geliga bir nima turib qolgandek qiqilib ketdi. "Buni siz yebiling. Somkamda yana bor. Qizingiz uyg'onganda ilib beraman." Rayhon bulkani shuncha tez yevatganiga birdilla xijil bo'lib ketdi. "Suv iching", dedi yigit aynak botilkadan stakanga suv quyib berib. "Rahmat", deb Rayhon stakandagi suvni bir ko'tirishda ichib etdi. Tong saharda shopir yigit ona bola ikkilanni manzilga tushirib qo'yib, mashinasini haydab ketdi. Rayhon bu oq ko'ngil yigitga rahmatini aytib, mashinaning qarshisi yutgicha qarab turdi. Rayhon qizini ko'tirib yo'lda ketayotgani bilan o'y xiyollari cho'l bo'rinidek chechilib, birdinla yana raisning o'lim xiyoliga kelib, teni juhuldab ketdi. Yomg'ir sharqirab yog'moqda. Rayhon qizini to'nining ichiga ilib, chiliq-chiliq suv kechib ketyotdi. U o'zini gunohkor deydisa, raisning gunohlari ko'z oldiga kelish bilan o'ziga tasalli topadi. Hurmatga sazovar yurt otasi bo'lgan kishimi ashundoq ishplos bo'lamdi.
u o'z ishini gunoh deb to'nig'ini yo'q, biroq shu gunohi uchun Tangri uni jazoladi. Shundoq, undaq ifloslar bu dunyodan qancha tez ketsa shuncha yaxshi. U shu xiyollar bilan yomg'irga chilishib, 10 jinining biri qolganda, tog'isi Mahmud qarining uyining ishiga oldiga keldi. Tursunay Yunusning Vatan Söygüsü nomli romanini bugun mush yergacha o'qib beray. Davomini kelar qitim anglag'aysiz. Allohga emanet.